8 yıl boş to'lovini 1.5 ming bilan chiqasamiz. 1.5 ming. 1.5 ming dollarga chiqasamiz. Xo'p, aytaylik, nechga chiqardim hozir? Mana shuni 1700 ga chiqargan bo'lsam, 1700 ustiga 500 qo'shib bersin. Buyog'dan oyligidan yengil bo'lib ketaveradi o'ziga. Shuning uchun. Har narxi 12 ming. 12 ming dollarga. Lyuklari bor, hamma narsasi bor bu. Oylik buni qaranglar, bosh to'lovini 2700-2800 dollarga chiqib ketdi. Taxmini 9 ming. Tan narx 9 ming qilib beramiz. Xo'p, bosh to'lovga bo'ladigan, kreditga bo'ladigan bo'lsa 1700 bilan chiqamiz. 1700. Qarang, bu mashinaning tan narxi 8800 ga to'g'ri keladi. 8800 ga. Xo'p, bosh to'lovini agar siz bank bo'ladigan bo'lsa 2200 dollar bilan chiqadi. 2200 bilan bosh to'lov. 2200 dollar bilan chiqadi. Oylik to'lov 3 million 900 mingdan chiqadi. Xadavoy motor sistemasi juda ham chotki yurishlari. Meni o'zimga yoqadi masalan. 1900 lik analizga qo'yamiz aka. 1900 dan 1900 dollarga chiqib ketadi mana shu narsa. Dostlar, mana shu kovoltimizda bosh to'lov 1900 bilan chiqib ketadi deyapti. O'sha 1000 dollarni berib, qolgan 2 yil 2200 dan to'lasa, nomiga o'tib ketadi. Hammaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli yurtdoshlar. Sizlar bilan har doimgidek men Lazizbek. Do'stlar, bugun haftaning yakshanba kuni 10-mart sanasi bilan Sergeli mashina bozoriga kelganmiz. Xudo xohlasa bugungi video roligimiz ko'pchilik tanigan, bilgan Akbar akadan bo'ladi. Bosh to'lovni arzonroq chiqarib beradigan akamiz shu aka bo'ladi. Hozir ko'ramiz video oxirigacha do'stlar. Assalomu alaykum. Lazaka yaxshimisiz? Charchamasdan. Sog'lig'ingiz yaxshimi? Xudoga shukr, yaxshi kelib oldingizmi? Ha, kelib oldim. Charchamasdan. Qanday aka bozor? Quyosh chiqishni boshladi, qarang, bahor kelyapti. Lekin biz hali shamollashlar tugatganimiz yo'q. Amallar mana oyoqda. Sekin. Qanday yangiliklar bormi aka? Yangiliklarimiz bor aka, inshaalloh bozorda. Xudo xolasa mashinalarimiz bor. Endi bir boshdan ko'rsatib, tushuntirib ketamiz. Nasib bo'lsa, avvalambor obunachilarga ham assalomu alaykum. Xo'p, bahorda aytaylik ilk kunlari, aytaylik quyosh chiqishni boshladi nasib bo'lsa. Xo'p, ro'za Ramazon ertaga, bugun Arafa kuni. Hammalaringni tabriklaymiz. Inshaalloh eson-omon o'tkazib olaylik ro'za Ramazonni. Kuch bersin Xudoim taolo, hammaga sabr bersin. Shunaqa. Nasib bo'lsa inshaalloh. Kelasi yil Ramazonlarda ham nasib bo'lsa, Xudo xolasa yaxshi kayfiyatlarda kutib olaylik. Shunaqa. Qaysi mashinadan boshlaymiz aka? Mana aka, Gentra'miz bor. Shundan boshlaymiz. Xo'p, 2023 yil 5 probek mashina. Xo'p. Mashina endi 5 probek nima deb ta'rifini keltirib, bu yangiga endi. Yangida u. Prosta luki yo'q. Qora rangi, gibo, luki yo'q. Luksus variant. Luksus variant. Qolgan hamma narsasi bor. Ana u daji mafon yo'q ekan. A, 5 probek hamma narsasi bor. Mashinani holati zo'r. Xo'p, agar Capital Bankdan chiqaradigan bo'lsak buni, Cheriz Bank tan narxi 14800. 14800. 14800 dollarga naqdga beriladi. Agar Capital Bank orqali chiqaraman desa, bu mashinamizni xo'p 4400 bilan chiqadi. 4400 bilan boshlaydi. Oyligi 5600 mingdan 5 yilga chiqadi. Lekin Davr Bankdan chiqarsak, 3300-3400 atrofi ketadi. Oylik to'lovi 5700-5800 oralig'i bo'ladi. Bunda Davrbankda 60 oy to'liq to'lanadi. Capital Bankda 1 oy lyotniy bo'ladi. 1 oy faqat foiz to'lanadi. O'sha taraflari bor, aytib o'tib ketamiz. Shundan farqi bor. Keyin mana Gentra'miz yana yonida turibdi. 2019 yil. Bu ham 2019 bo'lsa. 2019 yil Lazaka bu. Xo'p, holatlari zo'r. 89 ming yurgan probeg, kraska toza. Xo'p, buni tan narxini 12 ming qilib beramiz. Tan narxi. Tan narxi 12 ming. 12 ming dollarga. Lyuklari bor, hamma narsasi bor bu. Oylik buni qaranglar, bosh to'lovini 2700-2800 dollarga chiqib ketadi. Xuddi mana shu variant qorasi ham bor, 2020 yilimiz ham bor, 3200 ga chiqib ketadi. 3200. 3200 ga chiqib ketadi. Oylik to'lovlari buniki xo'p, hozir 1 minut. Buni hisoblamagandim. 12 ming bo'lsa. $4,500,000 chiqar ekan oylik to'lovi. Xuddi shunaqa. Keyingisi mana Spark'imiz bor.
2018 yıl avtomat karobka. Holat zo'r, tiniq, ideal mashina. Xo'p, gazlari bor, hamma narsasi bor mashinani. Bu mashinamizni 2018 yıl bosh to'lovini 1.5 million chiqazamiz. 1.5 million. 1.5 million dollarga chiqazamiz. Xo'p, oylik to'lovi bo'ladi 3 million 900 mingdan bu 4 yilga bo'ladi. 3 million 900 dan. 4 yilga bo'ladi, 3 million 900 mingdan. Gazlari bor, balonlari yaxshi. Xo'p, kraskalari ham bor, faqat unaqa strashni emas, bitta-ikkita detalda bor. Kelsa ko'rsatib tushuntiramiz. Klientlarni endi xudo xolasa salonlarda ham bemalol olib qo'yavering. Ichki salonni ham bitta ko'rsatib o'ramiz. Mashinalar qadar ko'rish. Xullas yurishda muammosi yo'q. Muammosi yo'q. Propanda. Bu propanda. Propana, tablet kichkina bo'ladi-ku. Propan baloni bor. Xo'p, bunisi keyingisi. Bu ham Spark 2019 yıl avtomat karobka. Xo'p, bitta krilosida bor, pitno i eshigida bor. Kichkina-kichkina, unaqa katta emas. Kichkina-kichkina, qolgan joyi toza. Probegi ham halol, balonlari normalni. Salon, buni ham salonni bir top qo'ying. Salonni ham ko'rsatib. Polik, molik, hamma narsasi bor. Chixol, pult, hammasi bor. Mejigar pultlari bor. Saloniga e'tibor berasiz-a? 2019 yıl Spark'imiz, tan narxi. Endi tan narxini ham so'rashadi ko'pincha Laz aka. Xo'p, tan narxini 9000. Tan narxi 9000. 9000 qilib beramiz. Xo'p, bosh to'lovga bo'ladigan, kreditga bo'ladigan bo'lsa 1700 bilan chiqadi. 1700. 1700 dollar bilan oylik to'lovi 5 yilga 3750 mingdan chiqadi. Bunisi 1700, bunisi 1.5 mingmi shunday? Shunday. 1.5 ming, 1700 bosh to'lovi. Uniki 4 yilga chiqadi bu, 5 yilga chiqadi. 3750 dan chiqadi bu. 3750. Holati zo'r mashinani. Kelib bemalol ko'rsatib, ko'rsatadigan joyiga bemalol xarid qilsa bo'ladi. Xo'p, keyingisi mana Nexia 3imiz. Nexia necha yili? Bu 2018 yil. 2018 yil. Bemalol salonlarni bitta tushirib olib, probegi 80 ming. Holati zo'r. O'ziniki halol. Dvigatel registratorlar bor, chexol poliklar tashlangan. Xullas, tayyor. Buni gaz yo'q-a? Yo, gazi bor bunda. Gazi bor. Gazi bor. Gazi bor. Qarang, bu mashinaning tan narxi 8800 ga to'g'ri keladi. 8800 ga, xo'p, bosh to'lovini agar Chase Bank oladigan bo'lsa 2200 dollar bilan chiqadi. 2200 bilan bosh to'lov. 2200 dollar bilan chiqadi. Oylik to'lov 3 million 900 mingdan chiqadi. Bu 4 yilga bo'ladi. 2018 yil. Xo'p, keyingisi ham Lazaka Nexia 3 bu ham. Xo'p, buni qarang, faqat mana kirlosida ozgina miatinasi bor. Uni chiqartirib beramiz. Keyin yana bitta kichkina miatinasi bor edi. U narigi tarafda ekan. Ikkita miatinasi bor. Qolgan joylari yaxshi, holati zo'r, chixol, polik, hamma narsasi joyida. Xo'p, bularni ham qilib beramiz. Miatina joylarini. Miatina degan joyda hozir kirib vakum bilan chiqarilgan, to'g'rimi? Yo'q, yo'q. Vakum ham bo'lmagan, shu holatda turibdi. Chiqartirib beramiz, vakum qildirib beramiz shu joyini. Xo'p, buni tan narxi 9000 bo'lyapti. 3750 mingdan 5 yilga bo'ladi bu. Oylik to'lov 3750. 3750 dan 5 yilga 2019 yil Nexia 3. 2019 bo'lsa. Buni ichkarisini bitta ko'rsatib, bitta ko'rsatib o'ravering. Aslında ichki saloni. Chexol poliklar. Buradan bagajni ham bosib o'ring, eshikda turibdi bagaj. 3-chi pakalina gaz nimalari. Bo'lmadi. Bo'ldi. Ebbele. Perimichkalar saqlab turibdi mana gazlari. Mana gazlar qo'yilgan. Zapaski, papaski hamma narsasi bor. Holati yaxshi mashinamiz. Xo'p. Keyingisi Lazda aka, yana bu tarafdan kelasiz. Ikkalamiz ham aylanib qoldik. Mana shu yerda turib aytaversam, mana shuni ko'rsataversangiz o'zingiz. 2020 yil Cobalt mexanika korobka. Bitta orqa eshigida miatina joyi bor, buni ham kichkina kirib qolgan joyi bor. Qolgan joylarini bemalol ko'rsatib olaveradi. Balon holatlari unchalik yaxshi emas, lekin mashinaning o'zi zo'r. Xadovoy motor sistemasi juda ham cho'tki, yurishlari. Yani o'zimga yoqadi masalan. Mashina gazda propan gazi bor. 163 mingmi qancha propan? 163 ming probeg, propan gazda. Xo'p,
bitta orqa eshikda bor, qolgan joyi bemor ko'rsatib olaveradi, toza. Xudo xolasa bu mashinani 2300 ga chiqarib beramiz. Oylik to'lovi 4 million 100 mingdan chiqadi. 4 million 100 mingdan. Endi mana ba'zi klientlar oyligini arzon qilgan deb yozyapti-ku, mana direktga e'tibor bergan bo'lsangiz, oyligini pastroq qilinglar deb. Boshi ham, oyligi ham yengilda buni hozir. 2300 bersa, 4 million 100 mingdan chiqadi oylik to'lovi. Shunaqa. Mana o'sha Cobalt misol deb bo'lsa ish beradi. Boshqa mashinani ham oylik to'lov arzonroq bo'lsin desa, boshiga sal ko'proq berishga to'g'ri. Konechno, liboy masalan, mana mashinani aytaylik, nechpiga chiqardim hozir. Mana shuni 1700 ga chiqargan bo'lsam, 1700 ustiga 500 qo'shib bersin. Buyoqdan oyligidan yengil bo'lib ketaveradi o'ziga. O'ziga qulay bo'ladi. Keyin aka mana 2020-yil xuddi shu holatdagi yana Cobalt'imiz, bu faqat metanda. Bu metanda? Bu metanda. Balonlari yangi holati. Chap taraf bitta kirilloda kraska bor, mana keling ko'rsatsam. Mana shu kirilloda kraska bor. Qolgan joyini bemalol ko'rsatib olaveradi. Salon holatlari zo'r. Salonni ham bitta ochib ko'rsating endi. Kinchasini ko'rsatish qolib ketmasin. Tomlarini qarang. Tomlari ham tiklarni. Chexolpolikda tashlangan mexanika do'stlar, men pravigam shada ko'rinyapti. Gazlari bor, sami glavni. Mana endi bahor kelib qoldi, kunni isib qolyapti-ku, xudo xolasa gazlarni ham ochadi. Gazdan muammo qolmadi, hozir bugun o'zimiz ham oldik. Bemalol. Biz ochiramiz. Endi xudo xolasa metanni vaqti keldi, metan gazi bor. Shunaqa. Xullas bu mashinamizga 2000 bilan chiqazamiz. 2000 dollar bilan chiqassak, hop, shunda oylik to'lovimiz bo'lyapti. 2000 emas, kechirasan, Sunnat akan kanaliga 2000 ga qo'yildim bu mashinani. Bu bitta o'sha eski mashinamdan ekan. 1900 ga kanalingizga qo'yamiz aka. 1900 dan 1900 dollarga chiqib ketadi mana shu mashina. Do'stlar, mana shu Cobalt'imizda bosh to'lov 1900 bilan chiqib ketadi, deyapti. Oylik to'lovi 5 yilga 4 million 400 mingdan chiqadi. 5 yilga 5 yilga 4 million 400 mingdan. Endi 1900 dollar emasda, masalan 3000 dollar beradiganlar bo'lsa, uje oyligi 4 millionga, 3.5 millionga qarab aylanib ketib, pasayib ketaveradi. Uje buyoq pasayib ketaveradi. O'sha 1900 ichida endi nomer, afarmana hammasi bo'ladi. Hamma hujjatlari o'shani ichida bo'ladi. Qanaqa boshqa hech qayerda rasxod qilmaydi. Keyin sal chekroq o'tayman, hozir yana bir 2-3 ta mashinamiz bor. O'shalarni ham dalilisini aytib ketsangiz. Bizni bozorga kira olmadi, qarang. Ko'pchilik so'rayotgan safar esingizda bo'lsa, bitta Matiz qo'ydik 600 dollarga. Juda haliga nima bo'lib ketdi? Arzonchi bo'lib ketdi. Hamma telefon qilib. Hozir xuddi shunaqa bitta Matizimiz bor. Xullas, u qanaqa Matiz, u bitta ukamizga olib bergandik, ozroq haydadida, bir yilcha haydadi. Xullas, bu yog'iga sharoit yetmay qoldi. 2 million 200 mingdan to'lov chiqadi, 3 yilga chiqarilgan, 1 yili ketgan. 2 yili qolgan, 2 million 200 mingdan to'laydi. Faqat 1000 dollarga shtrafga tushgan. Mashina plashatkada yotibdi. O'sha 1000 dollar shtrafini yopib, mashinani olib chiqib, olib ketsa bo'ladi. O'sha 1000 dollarni berib, qolgan 2 yil 2 million 200 dan to'lasa, o'zining nomiga o'tib ketadi. Keyin undan tashqari 2020 yil Sparkimiz bor. 1.5 mingga chiqadi. Top toza 14 ming probegda. 2022 yilimiz bor. U ham 1.5 mingga chiqadi. U ham top toza. Xo'p, gazlar gaz yo'q u, hali kamroq yurgani uchun gaz pas qo'yilmagan. 2021 yil Cobalt'imiz var, avtomat karobka. 2200 dolarga çıkaramız onu ya. 2200. Toxtab turing, 2200 emas, 2000 dolarga çıkaramız onu. 2000 dolarga çıkar. 2200 ga Sunnat akan kanaliga qo'yildi bu mashinani. Hozirda o'sha kichkina parogida pachaq joyi bor degandim, o'sha joyini hozir septiryapmiz. Nasib bo'lsa, uje bugun erta tayyor bo'lib qoladi. O'sha mashinalarimiz bor, 2000 dolarga qo'yamiz sizning kanalingizga, xudo xolasa. Xo'p, undan tashqari ham mashinalarimiz yetarlicha. Qanaqa mashina kerak bo'lsa, hurmatli obunachilar, bemalol telefon qilib, mana pastdagi nomerlarga telefonlashib, mana shunaqa mashina kerak, mana shuncha summam bor, yo mana bunaqa olmoqchiman deb so'rasanglar, qilib beriladi. O'sha bizda o'zimizda yo'q mashina bo'lsa ham olib beramiz. Bozorda bo'lsa ham, bozor ichidan bo'lsa ham pul tikib olib beramiz. Xohlagan mashinalaringni avtokredit qilib beramiz, xullas. Shunaqa. Bizda shu yangiliklar. Ularni ham endi misol uchun yiliga, sostenasiga qarab bosh to'lov arzonroq chiqadimi endi shunda? Konechno, endi masalan, agar aytaylik, mana mashinani siz topdingiz, 2020 yil mashinani, siz 7000 dollarga topdingiz, to'g'rimi? 7000 dollarga topib, mana shu mashinani avtokredit qilib bering desangiz, olib kelsangiz, biz mana shu mashinani
bepul sizga chiqarib berishga misol uchun imkoniyatimiz yetadi. Umuman siz kisangizni saqlamaysiz, siz nomingizdan afarmaliyani qilib chiqarib beramiz. Siz nomingizga olib ketasiz. Bu endi qanaqa qaysi narxga topishingizga o'zingizga bog'liqda. Yoki agar topib bering desangiz, biz topib beramiz. Topib bersak, misol uchun biz baribir pul tikamiz, boshqa qilamiz, o'zimizni foydamizni qo'yib chiqarib olamiz. Ikkita yo'l bilan ham gaplashsa bo'ladi bemalol. Farqi yo'q. O'ziga qaysi tarafini klientlarda, obunachilarga qanaqa qulay bo'lsa, shunaqasiga qilib beramiz. Bizga farqi yo'q. Shunaqa gaplar. Hurmatli obunachilar, sizlarga kattakon rahmat. Avvalambor Lazbek kanalda oldindan video qo'yganmiz. Endi xudo xolasa bundan keyin davomli qo'yib boramiz videolarni. Kuzatinglar. Podpiska bosmaganlar bosib qo'yinglar. Obuna bo'lib qo'yishingizdan chiqmasin obязательно. Xudo xolasa yaxshi kunlarda xizmatlaringda bo'laylik. Kelsalaring mana shu joyda biz xizmatdamiz. Do'stlar, pastga telefon nomerlarini qoldiramiz. Bemalol aloqaga chiqib ko'rasizlar. Nima savollaringiz bo'lsa, qanaqa mashin kerak bo'lsa, Akbar akamiz qolaversa, yonidagi sheriklari hammasi xizmatda. Xudo xolasa nasib qilsa inshaalloh. Bo'lmasa sizga ham rahmat aka. Xo'p, charchamanglar. Qo'llab-quvvatlab turasizlar degan umiddamiz. Mikrofon bersangiz. Do'stlar, bo'lmasa videoni oxirigacha ko'rganlar bo'lsa, hammaga rahmat deb qolamiz. Bizni kuzatishda davom eting. Yanada yangiliklar chiqarishda davom etamiz. Bundan-da arzon, bundan-da qulay mashinalar chiqarish harakatini qilamiz do'stlar. Hammaga rahmat. Bo'lmasa biz videoni tugatamiz.